Hamaga assalomu alaykum, hurmatli tik kuzatuvchilari hamda buqa shaydolari, e'tiborlanga mana Husanboy us kanali hamda Baraka us kanali muxlislari e'tiborlariga biz bugun Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Puchqoy qishlog'idamiz. Ya'niki sohibnikamizning xonadonida Abdiham tukamizning xonadonidamiz. Endi asta chiroyli qilib nahlani tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Hozir bir boshdan buqalarni ko'rsatamiz. Mana shved buqalar bor. Mana shved o'zimizni o'sha endi tashqaridan kelgan mollarga nima deymiz endi. Ozgina kech qolibmiz endi. Kesak xaridorlar ancha aka yarmidan ko'p sotilib ketib qoldi endi. Shved buqalarimiz. Mana mana boshlar, sementar, shved, angushlar bor ekan, o'ta chiroyli. Bular yashamoqda, angushlar endi. Asta ko'rsataveramiz endi bularni. Aylanib yuribdi sizlarga. Chiroyliq mana o'ta bular. Hali dam ham olmabdi bular. O'zi 9 ularda kelgan. Sizlarga asta ko'rsatamiz endi bularni mana. Charchoq chiqmaganda bular yotibdi mana. O'ta chiroyli baqvat. Bular. Endi sekin mahnovlar so'raymiz. Hozir savdo bo'lyapti o'sha hisobiga. Mushet qilmay mollar sizlarga ko'rsataveramiz. Hamidjon, obshiy soni bugun nechta kelyapti o'zi? 80 ta oshib kelyapti-da. Hozir bo'ydi. Hech bo'lmasa 40 ta qoldimi? 40 ta atrofida qoldi. Bugunda o'zida. Kech qoldik-da endi. O'zimiz ishlar bilan bo'lib. Mana anguslar. Mana mol baraka bo'ldi. Endi hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu anguslarimiz nechta sotildi endi? Bittasi sotildi. Bittasi qaysisini sotdingiz? O katta sotdim mana mana. Mana polvon ha? Qancha ketdi bu? Aka 14 million so'm bo'ldi. 14 million so'm. Ha, yaxshi. Arzon. 84-72 kelgan. Qulonimni yozgan aka 84-72 kelgan. Anguslarimiz mana bitta sotilibdi. Mana turgani sotildi. 14 million so'm bo'libdi. Endi kamerani sal uzoqlashtirib olyapman-da endi. Ko'paylik. Telefonda katta ko'rinib qolyapti deganlar uchun uzoqroqdan olyapmiz. Amirjon, bu anguslarga qanchadan narx qo'ydingiz? Aka yebishiga aka tushunga. Amirjon, anguslarga qanchadan narx qo'ydingiz endi? Xudo xolos. 12.5 dan 14.5 gacha. Angustarimiz qoldi. Bada ham ko'rdik mana. 15 dan qoldi angusimiz. 15 ta qoldi, olasizmi angus? Shartlagan tendan 12.5 dan 14.5 gacha naq qo'yilibdi anguslarimizga. Mana 15 tacha angus qoldi deyapti. Endi Hamidjon, mana sementallarga, mana gibridlarga avlik olon bor ekan. Aralashdi endi, ba shvetlar ham bor bu yerda. Qanchadan? 10.5 milliondan aka bu yerda. Shvetlarga 10 milliondan ekan. Aha. Shvedlarga 10 milliondan narx qo'yibdi. Xullas 10.5 dan 12.5 gacha mol bor ekan, kelib tanlab olaverasizlar. Serob mollarimiz. Kech qoldik-da, shu 40 tellik tomon qolibdi, 80 ta, 85 ta ham kilo bugun deya. Mollar tinimsiz sotilyapti endi. Mollar baqvat o'ta. Sifatli mollar. Zo'r. Bu mana mollarga har doimlar kelib, mashinalar tayyor. Sotilganini yuklab aytyapti. Dadam chaqirgan, ana mol. Hamidjon, aloqa uchun telefon nomerlarimiz. Aloqa uchun telefonlarimiz 33lik, 33lik 587 5050 aka. 50 50. Aloqaga chiqaverasizlar. WhatsApp, onlinejda hammasi bor aka. WhatsApp, Telegram hammasi bor. O'zbekiston, O'zbekiston, Qirg'izistongacha yugurib yetkazamiz.
Dastavkani ukamiz sindiribdi bu yog'i. Tojikiston, Qirg'iziston polni uygacha yetkazib beraman deyapti. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar. Mana mollar serob, xudo xolasa yana keladi-da yo'lda. Yo'lda kelyapti mana. Ha, yaxshi, zo'r. Endi uzr, endi biz kech qoldik, endi ancha sotilib ketib qoldi. Zo'r gap yo'q. Hoystamas. Ana angislar. Qon. Bechoralar. Suv ham ichmayapti hamma joy hali bular. Suv ham ichmayapti hali deyman. Suv ichdimi? Ha, suv ichdi ekan. Charchoq chiqqan yo'q-da bularda hali. Chotki narsalar. Zo'r. Alo. Hurmatli muxlislarimiz va kanalimiz. Ha, Ishqob aka. Obunachilari e'tiborlangan mana Hamidjon ukamiz bu qolani ko'rsatib o'tdik. Ishqobda aloqaga chiqib. Puchoy qishlog'iga kelaverasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat.